Assalomu alaykum, hurmatli jurnalistlar, blogerlar va keng jamoatchilik vakillari. Toshkent shahridagi 158-chi maktabda psixolog o'quvchi qizlarga nisbatan uyatsiz harakatlar sodir etdi. Toshkentdagi 3-chi va 5-chi sinf o'quvchi qizlarning ota-onalari 59 yoshli maktab psixologi ularning qizlarga nisbatan nomaqbul xatti-harakatlar sodir etgan haqida Nemalchi loyihasiga murojaat qilishgan. Assalomu alaykum, hurmatli jurnalistlar, blogerlar va keng jamoatchilik vakillari. So'nggi soatlar ichida Facebook ijtimoiy tarmog'ining Nemalchi.uz sukut saqlama guruhida Toshkent shahridagi 158-chi maktab psixologi tomonidan o'quvchi qizlarga nisbatan sodir etilgan nomaqbul va g'ayritabiiy xatti-harakatlari keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Ushbu murojaatlar yuzasidan Xalq ta'lim vazirligi quyidagilarni ma'lum qiladi. Ayni damda maktab psixologi huquq-tartibot organlari tomonidan ruhiy kasalliklar shifoxonasiga joylashtirilgan va unga nisbatan tergov-surishtiruv harakatlari boshlab yuborilgan. Tergov natijalari va mazkur holat yuzasidan Xalq ta'lim vazirligi qo'shimcha axborot beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.